besser. Ne? Was diese? Nima bo'lsa ham seni sevar edimmi? Yuraklarimni qilib qoningni ketdi. O'zga qo'llarini ushlanmayni bas. Meni qo'limga nima bo'lgan? Nima manomatim yo'q endi menga. Seni ketdi o'zgalar bilan. Yuraklarimni qilib endi qilib xor. Endi o'zgalar bilan. Ketmoqdasan endi. Tullarim endi betor bo'lib endi. Seni sog'inib kutyapman endi. Yuraklarimni qilib xor. Ketding o'zgalar, o'zgara bag'riga. O'zgara endi boyvachcha bo'lsa. Men kambag'al, lekin kambag'alniyam. Ko'ngli bor endi senda, boyvachchalarga uchma. Boyvachcha bo'lsa ham onasini yo'l, otasini puliga yuradi. sayyob.com Sokin bo'ladi. Yana bo'ldi. Boyvachchalarga boyvachchalarga kaptevada yursang qizlar esa daruda uchadi. Kambag'allar ko'rsa o'zini olib qochadi. Lekin kambag'allar ham bor endi vijdon, armonlar endi bor undan ham. Sevib qolgan bo'lsa nima qilsa u? Boyvachchalar esa xursand bo'ladi. Birovlardan qolgan qizlar bilan. Musiqa. Endi men armonlarda qoldim endi bu sevgim. Yuragim endi sen bilan qoladi. Yuraklarim endi yetishmayapti o'zimga. Endi yuraklarim endi seni sevsa. Nima qilsin endi yuraklar endi payvon bo'lgan bu yuraklar endi seni sevadi. Endi yuraklarim endi ishon. Endi bu ijrolarimga ishona olmasin endi. Nima qilay ayt? Ko'rimni bersam, hamma narsa qilsam, lekin sen boyvachchalar bilan ketdingsan. Xursand bo'lmay endi. Yuraklarimni qilib qon. Og'risan yuragimda. Joy bergandim. Sen esa o'zgalar bilan ketding, ular bilan. Axir seni sevgan edim, yuraklarim bilan. Endi sen esa o'zgalar bilan ketasan. Axir nima qilar edim men? Seni sevsam, endi sen ketding o'zgalar bilan. Endi men nima qildim? Men armonlarda qoldim, armonlarga bo'yalangan. Bu sevgi endi men hijron bo'lib qolardi. Hijron bo'lsa endi hijron bo'ladi. Hijron bo'lgan bu sevgimiz endi balki abadiy bo'lar. Abadiy bo'lgan sevgimiz balki bo'lmas. Kundalar buni ertak deb o'ylaydi. Lekin hayotdan olinganini hech kim bilmaydi. Ertak deb ko'z yumib ketaverasa endi hamma yordamini men ko'z yumolmayman. Endi sen ko'z yummaysan keyin. Majbursan endi. Ota-onamiz bir-birimizga qarshi bo'lsa, boyvachchalar endi. Seni olib qochsa endi men qani qo'llarini ushlay endi qo'llarini ushlay olmayman. Bu qo'llar endi. Qolib ketgan bu endi. Estalikni xotira, endi xotiralar qilamiz, endi xotiralarda qolgan bu sevgimiz endi asli bo'lmaymiz, ayrilamiz. Tutilyapti, aka, yetdi.